Mana bizani kichkinagina nanniyimiz. Mana nanniy bu. Mana уже sekin reja qilyapti borku. Kecha 3-4 kun burun kelganda уже yomon edi holati. Mana endi hozir yaxshi bo'lib qolgan. Bizga hujum boshladi bu. Mana ko'rdinglarmi, sekin hujum boshladi. Tishlagisi kelyapti bizani. Bir narsalar qilgisi kelyapti. Qatlarnidir buzgisi kelyapti buni уже mana. Mana. Kimga kerak Napoleon, Nanni degan? Anaqa qilinglar, nima deydi, yozinglar, jo'natib beramiz. Belarusiyani saryog'i, Ukrainani сгущённый молоко si solingan ichiga. Mazasi juda ham zo'r. O'zbekiston bo'ylab доставка lar mavjud. Mana, mana bizani Nanni. Mana ko'zini ko'ringlar, buni ko'zini rangini. Yam-yashil ko'zi. Shunaqa chiroyli, shunaqa chiroyli mana. Mana Napoleonchani o'zi bu. Mana bu Napoleonchani o'zi bu. Mana biladi bu. Bu biladi bu qanaqa o'ynashlarni. Mana xuligan bu. Xuligan bu.